Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Man endi Zakariya Asqarov yana mani kanalimda. Endi man ukam bilan chiqaman. Yahyo ukam ismi. Man biza endi Yahyo ukam bilan anaqa o'yin o'ynamoqchimiz. Mana shu yerdan tugmachani bossa, kitobda yozilgan nimadir chiqadi. Ukamga hozir bosdi, haykal chiqdi. Endi o'shani qurish kerak. Man ham bosdim hozir nima chiqishini hozir ko'rasizlar. Manga uy chiqdi. Man uy qurishim kerak, ukam anaqa haykal qurish kerak. Yana bitta bosamiz. Man yana bosdim. Hozir ukamnikini olib qo'yaman. Berib yubordim ukamnikini. O'zimniki nima chiqdi deb o'ylaysizlar? To'xtatib tualet chiqibdi. Tualet quraman. Ukamga nima chiqdi deb o'ylaysizlar? Hozir videoni to'xtatinglar-da, keyin kommentga yozib yuboringlar. Keyingi videolarda mana shu videoda obuna ko'p bo'lsa, ukam ham gapiradi. Mana shu keyin 600 ta bo'lsam gapiradi. Undan ham video qo'yamiz. Hozir bizni ukam hozir lupa quryapti. Unga lupa bilan anaqa chiqdi. Lupa bilan haykal chiqdi, menga uy bilan tualet chiqdi. Hozir men birinchi bo'lib uy tualet qurmoqchiman, keyin uy quraman. Qorong'i tushib qoldi, uxlab oldim. Endi tualetimni qurishda davom ettiraman. Obuna bo'linglar, o'rtoqlar. Man shuncha harakat qilyapman. Bitta dona bosib qo'yasizlar, sizlarga bo'ldi. Obunani portlatib tashlanglar, kommentlarni, layklarni portlatib tashlanglar. 600 ta bo'lsam yangi video qo'yaman. Minecraft qo'yaymi, Roblox qo'yaymi? Anaqada komment yozib ketinglar. Hammanikini ko'rib chiqaman. Ana tualet yasaldi. Tualet yasaldi. Ana endi бумага qo'yamiz. Бумага. Бумага ni qo'ydik. Endi uy quramiz. Tualetimiz ham tayyor. Endi uy quramiz. Uyimiz qandoq chiqarkan a? Zo'rmi? Ukam bir kimniki yaxshi chiqqan bo'lsa-da, hozir ko'rsataman unikini ham. Man ukamniki 1, maniki 2. Kommentda yozib ketinglar. 1 zo'r chiqdimi yoki 2mi? Uyim tayyor. Ana bizni uyimni hozir qurib oldim man. Yana uxlamayman. Hozir o'zi ertalab sekin bo'ladi. Свет qo'yishim kerak. Свет qo'yaman hozir. Свет olay. Qo'ydim. Uyim qanaqa chiqdi? Kommentda yozib ketinglar. Yaxshimi, yomonmi? Yaxshi bo'lsa obuna bo'lamiz, yomon bo'lsa layk bosamiz. O'rtoqlar, obuna bo'linglar, obunani portlatib tashlanglar, o'rtoqlar. O'rtoqlar, portlatib tashlaymiz obuna. Endi bizni endi mana shu ozgina qoldi tugashiga. Kim yutarkan, rosa qiziqaman, lekin maniki zo'r chiqyapti deb o'ylayman. Mana shuni qurib olsam tugaydi. Ozgina qoldi tugashiga. Ozgina qoldi. Уже tugadi. Mana ukamniki birinchisi bu 1-da, bu raqami 1. Bu yaxshi chiqdimi yoki mana bunisi qorasi lupa, mana bunisi haykal. Bunisi haykal, ana unisi lupa bo'lsa, man bunisi 1 raqami, kommentga 1. Ana unisini hozir o'zimnikini ham ko'rdinglar. Unisi 2. Kommentga 1 yoki 2. Hamma 2 deb yozsin, o'rtoqlar 2 deb yozsin. Kim menga obuna bo'lgan, obuna bo'lmagan. Men sizga obuna bo'ldim deb yozib ketinglar kommentda. Hozir kommentda hammasini o'qiyman. Video tugadi. Xayr, yaxshi dam olinglar.